Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana yuzginasini sal ochamiz. Уже tegi qurt. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglar. Mana shunday ahvol. Qayerda desangizlar, mana Qorako'l biogumus kanalini egasi Furqat akam uylariga kelganmiz. Ustozimiz o'zimizni mana ijoddalar, suv sepib o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Ustoz, ahvollaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Charchamasdan mana shunday qilib Hamyurtlar, sog' omonmisizlar, tinchmisizlar? Suvlar sepib o'tiribdilar mana ijoddalar. Ikkinchi baliqda bu suvdan qissak tamom bo'lmaydi. Suvdan ayamasak qismaslik kerak, ana ish ko'radi. Qancha qurtimiz ko'p bo'lsa, shuncha biogumus qilib yeb beraveradi. 3 oyda emas, bir oyda yeb beraveradi. 20 santimetr so'rana. Bu nimaga bunaqa baland deganlar, qiziqqanlar bo'lsa, bu O'zbekistonda единый variant. Men o'zim ham oldin bunaqa qilmaganman. Ikki tarafiga shunday ko'tarib, ikki tarafiga go'ng tashiydim. Qurtlar o'zi ajraladi deb, lekin bir oy, 1,5 oy kutiydim qurtlarimiz ajralishini. Lekin mana bu uslubda, ustozimiz uslubi bu haqiqatda единый. Bir hafta, uzog'i 2 haftada уже 80-90% qurt go'ngdan ajralib, mana bu tepaga chiqib, Ya o'rtaga qanday ko'rsa, setkada mana bunaqa setkadan mana tayyor biogumus ustiga tashaladi-da, keyin ustidan go'ng tashaladi mana. Qurtlarimiz уже eski tayyor biogumusdan tepaga yangi ovqatiga chiqaveradi mana. Mana. Qurtlar уже bir hafta bo'libdi mana shuni tashalganiga. Уже qurtlar уже mana g'ich-g'ich go'sht holatida. Go'sht holatida mana bioreaktorlar hammasi shu ahvolda. Ay, mana. Уже mana qurtlar ajralib почти chiqib bo'lgan. Hali unda ko'p go'sht holatda. Мастер класс. Sizlar qiziqqanlar bo'lsa, biogumus kerak bo'lsa, Kaliforniya yomg'ir qizil chuvalchanglari kerak bo'lsa, nomerlarini qoldiraman. Kanallarini ham отметка qilib qo'yaman. Aloqaga chiqaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda qurt va cheklanmagan miqdorda biogumuslar bor. Narxlarini telefonlashib oladigan tonnangizga, kiloyingizga qarab arzonlashtirib, chiroyli kelishilgan narxlarda bo'laveradi. Bu sepadigan mana oddiy usul. Hech bir xarajatsiz. Mana Bepul-da, bepul. 0,5 баклажка ni teshib nima deydi? Ishlamagan kalla qo'li azob beradi deydi, ishlagan kalla qo'li rohat beradi deydi-ku. Ustoz kallasi ko'p qattiq ishlar ishlaydi. Oddiy narsani o'ylamagan ishlaringizni osonlashtirib ketaveradilar. Nasosi давления siga qarab teshikcha qilaverasizlar. Mana. Nima maslahat berasiz yangi boshlamoqchi bo'lganlara, boshlaydilara, bilmaganlara? Qo'rqmasin. Agar ish yoqmas bo'lmasa, mehnatsevar bo'lsa, aynan shular ishi bu. Mana. Mehnat ham qiladi, maza qilib pul ham ishlaydi. Lekin darrov boy bo'laman deganlar лучше boshqa ish qilaversin, taksichilik qilaversin. Inshaalloh katta katta tadbirkorlarimizga ham murojaatimiz shu. Kattaroq парник lar, kattaroq gulchilar, yeri borlar, yeri juda foydali oziqa. O'zi har yil bu yerda, mana bu yerda kichkina yercha bordi. Praktika qiladilar, pomidor, kartoshka, kanalda videolari ham bor. Qanaqa foydaliligini bilmaganlar uchun. Bu yil endi ish ko'payib, hozir Xudo xohlasa bir 30 sotiqmi, 40 sotiq yer olib kattaroq qilyaptilar biznesi. Xudo xohlasa uni ham bir kun borib video qilamiz. Inshaalloh bitgandan keyin. Hammalaringizga omad. Kimi yerlarida mazasi bo'lmayotgan bo'lsa, ekinlari mana biogumus bilan sinab ko'ringlar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Yera, ekinlara, gulchiliga, parnikchilara aloqaga chiqasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Qurt kerak bo'lsa ham, qanaqa qilishni bilmayotganlar bo'lsa ham telefon qilib maslahat olsangizlar bo'ladi. Hammalaringiz omad. Charchamanglar. Hammalaringiz omad, charchamanglar. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qo'yaman inshaalloh. Qurt kerakmi, биогумус kerakmi? Hammasi bor. Cheklanmagan miqdorda asosiysi. Narxlari ham kelishtirib, chiroyli qilib beradilar. Hammaga omad, charchamanglar. Endi qo'llar mana go'ngga e'tibor bermaysizlar, bu pul bu.